Assalomu alaykum, katta yurtdoshlar. Mana aksiyalarimiz boshlaymiz. Qurbon hayiti munosabati bilan 31 maygacha кухня larimizga aksiya qilyapti. 270lik ko'rishingiz mumkin. Кухня larimiz, мойка lari, смеситель lari, tifolar, hammasi komplekt. 2 million 500 ming so'mdan доставка si bilan qilib beramiz Namangan bo'ylab. Bu yoqda ko'rishingiz mumkin, 240lik мойка si, заводской текстиль, eshiklari vakuumli, sifonlari, смеситель lari, hammasi 2 million 100 mingdan aksiyada. Доставка si бесплатный. Bu yoqda ko'rishingiz mumkin, 3 metrlik shkaflari bor, gaz o'rnatadigan joylari, narxini buni 3 milliondan доставка si bilan komplekt смеситель, sifonlari bilan qilib beramiz. Bu yoqda ko'rishingiz mumkin, 180lik variantda. 180liklar narxini 1 million 650 mingdan смеситель lar bilan qilib beramiz. Доставка si bilan. Bu yoqda ochiq цвет li 240lik, bularni ham 2 million 100 mingdan qilib beramiz. Kimga shunaqa кухня lar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Namangan bo'ylab доставка si bilan qilib beramiz. Размер ingni to'g'ri kelmasa, yasab ham beraveramiz boshqa.